texnik taftish va ishonchliligi fanidan 4-mavzu. Statistik ma'lumotlarni yig'ish va ularni tartibga solish. Harakat tarkibini diagnostika qilish tizimida shikastlamaydigan nazorat diagnostika qilish usullari. Reja. 1. Harakat tarkibini diagnostika qilish tizimida shikastlamaydigan nazorat diagnostika qilish usullari. 2. Temir yo'l harakat tarkibining sinov diagnostikasi tizimida shikastlamaydigan nazorat turlari va usullarining tasnifi. 3. Vibrodiagnostika usullari. Harakat tarkibini diagnostika qilish tizimida shikastlamaydigan nazorat turlari. Usullari. Shikastlamaydigan sinov usullari. Bu obyektning keyingi foydalanish uchun yaroqliligini buzmaydigan nazorat usullari. Diagnostika qilishda hamma usullar ham shikastlamaydigan usullarga kirmaydi. Shikastlab qo'yadigan usullari ham mavjud diagnostikada. Lekin usullardan juda ham kam foydalaniladi bugungi kunda, chunki shikastlaydigan usulda diagnostika qilinganidan keyin u diagnostika qilinayotgan, tekshirilayotgan detalimiz uje keyinchalik foydalanishga yaroqsiz holga kelib qoladi. Temir yo'llarining harakat tarkibi qismlari va agregatlarining texnik holatini diagnostika qilish tizimida shikastlamaydigan sinov usullarining keng qo'llanishiga aynan shu vaziyat olib keldi. Chunki ushbu usullardan foydalangan holda ishlab chiqarish jarayonida ham, eksploatatsiyada ham detal va uzillarini sifatini to'liq nazorat qilish mumkin. O'sha uzil va detallarni shikastlamagan holda. Shikastlamaydigan nazorat usullari asosan temir yo'llarining harakat tarkibidagi qismlar va bo'linmalarning sinov diagnostikasi tizimiga tegishli. Ya'ni bugungi kunda shunaqa tizimlar mavjud. Elektr harakat tarkibini o'ziga tarkibiy qism sifatida kiritib qo'yiladi va ishlash, eksploatatsiya jarayonida muayyan o'sha vaqt mobaynida texnik holatini darhol ko'rsatib berish imkoniyatiga ega. Ya'ni o'sha kerakli paytda texnik holatini bilish mumkin va texnik holati qaysidir bitta uzilni texnik holati o'zgarsa, nosozlik boshlanish arafasida turgan bo'lsa yoki nosozlik mavjud bo'lib qolsa, darhol mashinist bu darsa to'g'risida, bu holat to'g'risida ma'lumot oladi. Ushbu tizim orqali ushbu usullardan foydalangan holda diagnostika obyekti texnik holatining turli xil parametrlarini aniqlash mumkin. Masalan, hozirga chiqayotgan barcha harakat tarkiblari va elektropoyezdlarda buksa uzillariga teplovoy datchik o'rnatib chiqilgan. Ya'ni o'sha buksa uzillari qizish boshlansa, ruxsat etilmagan darajada qizib ketadigan bo'lsa, darhol mashinistga xabar beriladi. Buksa aynan qaysi buksa qizib ketganligi to'g'risida. Endi shikastlaydigan nazorat bo'yicha bitta namuna sifatida sizlarga aytadigan bo'lsam, masalan avtomobillar bor, gaz o'rnatilgan avtomobillar bor. Gaz balon o'rnatilgan. Ana o'sha gaz balonni har 3 yilda apressovka degan jarayondan o'tkaziladi. Apressovka jarayonida o'sha gaz balon keyinchalik eksploatatsiya uchun yaroqlimi, yaroqli emasmi? O'sha
shu kriteriyni bilish uchun aprisovka jarayonidan o'tkaziladi. Aprisovka jarayonida har doim o'zi gaz balon 200 atmosfera bilan gaz zapravkalarda 200 atmosfer uriladigan bo'lsa, aprisovka jarayonida 300 atmosfera uriladi. Sinov tariqasida. Endi u 300 atmosfera gaz balon uchun yuqori bosim hisoblanadi. U yuqori bosim berilganidan keyin gaz balonimizni devorlarida mikroskopik yorug'lik paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni katta bosim gaz balonga salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Har 3 yilda 3 marta, ya'ni 9 yildan keyin sinovdan o'tsa o'tmasa, uje u gaz balonimizni foydalanishga, keyinchalik foydalanishga yaroqsiz holiga kelib qoladi. Negaki 3 marta u aprisovka jarayonidan o'tgan. Bu shikastlaydigan nazorat usullari. Farqini sezasizlar. Agar shikastlamaydigan nazorat usullari qo'llanilganda 9 yildan keyin ham agar o'sha nazoratdan muvaffaqiyatli o'tganida gaz balonni yana davom etardik. Gaz balondan foydalanishdi. Lekin bu shikastlaydigan nazorat usulini o'zi shikastlab qo'yibdi gaz balonni. Hamma gap shunda. Davom etamiz. Temir yo'l harakat tarkibining sinov diagnostikasi tizimida shikastlamaydigan nazorat turlari va usullarining tasniflanishi. Diagnostika obyekti monitoringi parametrlarining turi bo'yicha shikastlamaydigan sinovlarning asosiy usullari quyidagilarga bo'linadi. Birinchi, obyektning geometrik o'lchamlarini buzmasdan nazorat qilish. Ikkinchi, obyektning tuzilishini va fizikaviy mexanik xususiyatlarini buzmasdan nazorat o'tkazish. Uchinchi, materialning holatini buzmaslik uchun obyektni shikastlamasdan nazoratdan o'tkazish. Mana shu 3ta usullarni hozir alohida yaqinroq ko'rib chiqamiz nimaligini. Demak, shikastlamaydigan nazoratning birinchi turiga materiallarning qalinligini aniqlash, har xil qoplamalar qalinligini aniqlash va boshqalarini o'z ichiga oladi. Ya'ni misol uchun o'sha hozirgina misol tariqasida keltirilgan gaz balonning qoplamasini qalinligini aniqlash. Deylik, agar qalinligi kerakli talabga javob bermaydigan bo'lsa, u gaz balon defektni hisoblanib, keyinchalik uje undan foydalanish taqiqlanadi. Shikastlamaydigan nazoratning ikkinchi turi materialning strukturasi parametrlari yoki fizikaviy mexanik xususiyatlari bilan buzilmasligini aniqlashning ma'lum bir usulida ishlatiladigan har xil fizik maydonlar va hodisalar parametrlari bilan o'zaro bog'liqlikni o'rnatishga asoslangan. Endi uchinchisi, shikastlamaydigan nazoratning uchinchi turiga temir yo'li harakat tarkibi qismlari va detallar materialdagi sirt va ichki uzilishlarni aniqlash usullari kiradi. Ushbu turdagi shikastlamaydigan sinovlarni ko'rsatish uchun defektoskopiya, ya'ni nuqsonlarni aniqlash atamasi qo'llaniladi. Mana shu 3-chi turdagi usulni biz sizlar bilan yaqinroq o'rganamiz, o'rganib chiqamiz. O'zi umuman texnik taftish, ya'ni diagnostika nima uchun kerak? Umuman aytadigan bo'lsak, temir yo'lda asosiy vazifasi yuk va yo'lovchilarni tashish bo'lsa, o'sha yuk va yo'lovchilarni tashish jarayonida xavfsizlik qoidalariga qat'iyan rioya etish talab etiladi temir yo'lda. Negaki, agar temir yo'lda biror bir nosozlik tufayli avariya bo'ladigan bo'lsa, u albatta kichik avariya bo'lmaydi, juda ham katta texnogen katastrofaga ham olib kelishi mumkin. Negaki, harakat tarkibi yuk tashiganda kamida bir 50 ta vagon bo'ladi yuk. Ichida har xil yoqilg'i materiallaridan tortib o'g'itlargacha, ya'ni inson tanasiga yoki
atrof muhitga zarar keltirishi mumkin bo'lgan kimyoviy qanaqadir o'g'itlarni ham tashishi mumkin. Endi agar nosozlik tufayli avariyaga uchraydigan bo'lsa harakat tarkib. O'sha hamma vagonda olib ketilayotgan narsalar gruzli to'qilganidan keyin o'tdi uje texnaga katastrofa vujudga keladi. Agar passajir, ya'ni yo'lovchilarni tashish jarayonida biror bir nosozlik tufayli avariya bo'ladigan bo'lsa, o'tdi umuman u ta'riflash ham shart emas, inson hayotiga bog'liq, insonning sog'lig'iga bog'liq vaziyat. Insonning o'limiga olib kelishi mumkin. Endi bizga o'sha vujudga kelishi mumkin bo'lgan nosozliklarni oldini olish maqsadida defektoskopiyadan foydalanamiz, ya'ni texnik taftish, diagnostika qilamiz. Diagnostika qilishdan maqsad boshlanayotgan nuqsonlarni bartaraf etish, aniqlash va bartaraf etish. Boshlangan nuqsonlarni aniqlash va kerakli detallarni almashtirish. Hammasi bir maqsadni ko'zlagan, ya'ni harakat xavfsizligini kerakli darajada saqlash. O'shaning uchun ham temir yo'lda texnik taftishga katta ahamiyat beriladi. Ushbu tablitsada shikastlanmaydigan nazorat turlarini tasnifi berilyapti. Birinchisi akustik. Akustik degani ovoz. Ultra tovushli defektoskoplarimiz bor. Ultra tovush shunaqa xususiyatga egaki, har xil jism, qattiq jismni ichiga kira oladigan xususiyati bor ultra tovush. Ultra tovush bu juda ham katta chastotaga ega bo'lgan tebranish. Ana o'sha juda ham katta chastotaga ega bo'lganligi uchun ham metallarning ichiga kirib ketish xususiyatiga ega. Keyingi metod magnitni. Magnit usul. Ya'ni magnit kukulli defektoskopiya turlari bor. magnit kukunli suspenziya suriladi, magnit maydon ta'siri ostida qatta nosozlik bo'ladigan bo'lsa, qatta yorug'lar bo'ladigan bo'lsa, o'sha magnit kukun o'sha yorug'i ko'rsatib beradi. Kerakli tartibda shakli o'zgarib, o'sha yorug' joyi atrofiga mundo yig'ilib oladi u magnit kukun. Shunaqa qilib defektoskopiya qilish usuli ham bor. Radiatsion defektoskopiya. Radiatsion bizda temir yo'lda ishlatilmaydi. Unaqa ko'p. Shuning uchun to'xtalib o'tmaymiz. Radiovalni, ya'ni radio to'lqinli defektoskopiya akustik defektoskopiyaga o'xshash, faqat bu yerda ovozli to'lqin emas, boshqacha radio to'lqini orqali defektoskopiya qilinadi. Endi umuman aytadigan bo'lsak, ovoz to'lqini ham u radio to'lqin, elektr to'lqin deyiladi. Hammasi. Agar fizikani yaxshilab o'rgangan bo'lsak, yorug'lik ham bu to'lqin, elektr to'lqin. Elektromagnit vihritokovi, ya'ni uyurma tokli defektoskopiya nazorat turi ham bor. Vizualna optikski. Vizual optik nazorat turi va oxirgisi kapillar tur, bu yangi chiqqan nazorat defektoskopiya usullaridan biri hisoblanadi bugungi kunda. Bu narsa bizga endi kirib kelyapti. Bu birinchidan akustikdan boshlab sekin-asta har bir usulni ko'rib chiqamiz. Oxirlarida keyin kapillar usuliga ham qaytamiz. Vibrodiagnostika usullari. Reja bo'yicha 3-chi savolga keldik. Lokomotiv xo'jaligida ushbu diagnostik usullari keng tarqalgan. Negaki ular lokomotiv agregatlari va uzillarini demontaj qilishni talab qilmaydi. Demontaj qilishi o'ziga juda ham ko'p mehnat va juda ham ko'p vaqt talab etiladi. Endi bu usul bizda o'sha kerakli agregat uzil detallarini joydan qo'zg'atmasdan, yechmasdan turib, o'sha turgan joyida taftish qilish imkoniyatini beradi. Bu juda ham katta narsa.
Birinchidan, inson mehnati kamroq talab qilinadi, vaqt talab qilinadi kamroq. Vaqt kamroq talab qilinganini o'zi juda ham katta yutuq. Bo'linmalarning ishlashi qoida tariqasida shovqin va tebranishlar bilan birga keladi. Har bir agregatni ishlaganida o'ziga xos ovozi bo'ladi. Ishlab turganda ovozi chiqib turadi. Unga ko'ra texnik xodimlar har bir bo'linmaning ishini diqqat bilan tinglab, uning ishlashidagi o'ziga xos ovoziga qarab obyektning texnik holatini aniqlaydilar. Oddiy misol tariqasida aytadigan bo'lsak, yana avtomobilga qaytsak, avtomobilda agar qaysidir bitta podshipnigi ketib qoladigan bo'lsa, podshipnikdan o'ziga xos ovoz chiqib turadi. Haydovchiga bu narsa sirasi darhol quloqiga eshitiladi, haydovchi sezadi bu narsani podshipnigi ketgan bo'lsa. Temir yo'lda ham xuddi shunaqa narsa bor, mashinistga seziladi agar podshipnik ketgan bo'lsa. Endi temir yo'lda texnik taftish qilinganligi sababli podshipnikli u darajada shikastlanishigacha obarilmaydi, undan oldin uje almashtiriladi. Negaki, undan oldin uje biz texnik taftish qilib, podshipnik uje resursini ishlab bo'yotganini va juda ham kam umri qolganini bilib, uje oldindan almashtirib qo'yamiz. Negaki boyiga aytib o'tganimdek, texnik xavfsizlik qoidalariga temir yo'lda juda ham qattiq qaralganligi uchun. Ya'ni har bitta detalni ishdan chiqqunigacha hech qachon olib yurilmaydi. Sal quvoqliroq almashtiriladi. Mexanizmning tebranishi unga nisbatan qo'llaniladigan ta'sir etuvchi kuchlarga bo'lgan reaksiyasidir. Ya'ni o'sha vibratsiya, tebranish unga nisbatan ta'sir etuvchi kuchlarga javob tariqasida hosil bo'ladigan o'sha uzilli mexanizmi reaksiyasi. Odatda mexanizmga bir vaqtning o'zida bir necha turli xil kuchlar ta'sir qiladi. Ular ta'sirida mexanizmning muvozanati buzilganda begona shovqinli zarbalar paydo bo'ladi, tebranish kuchayadi. Ya'ni mexanizmni muvozanati agar buzilsa, o'zini normal holatidan sal chekinadigan bo'lsa, albatta bu narsa begona shovqinlami ham, zarbalar paydo bo'lishi bilan ham, tebranish kuchayishi bilan davom etadi. Nosozliklar maksimal siljishlar, tebranish tezligi yoki tezlashishi qiymatlari, maksimal deformatsiya, kuchlanish yoki kuch qiymatlari tufayli yuzaga kelishi mumkin. Jihozning ishlashi paytida uning nosoz detali kuchli tebranish yoki vibratsiyasi bilan o'zini bildirib turadi. Ya'ni nosoz detal albatta ortiqcha vibratsiya, ortiqcha tebranish va ortiqcha ovoz shovqin bilan kuzatiladi ishlashi. Agar nosoz bo'lsa, har xil chestotali tebranishlar har xil nosozliklarga mos keladi. Endi oddiy misol tariqasida agar elektrovozning deylik buksasi ishdan chiqayotgan bo'lsa, harakat tezligi, ya'ni g'ildirak juftligini aylanishiga mos ravishda buksadan chiqayotgan shovqin va vibratsiya ham tezlik oshishiga qarab vibratsiya bilan shovqin ham shunga yarasha oshib ketadi. Dvigatel ishlashida ham podshipnik agar ketadigan bo'lsa, dvigatel podshipnigiga mos ravishda aylanish tezligi mos ravishda o'sha vibratsiya hosil bo'ladi, shunga yarasha ovoz, begona ovoz hosil bo'ladi. Shundan bilib olsa bo'ladi. Mexanizm tebranishining bir nechta sabablari bor. Ulardan biri harakatlanuvchi qismlarning muvozanati yo'qligi bilan bog'liq. Telefonni vibratsiya funksiyasini biladi hamma. O'sha telefonning vibratsiya funksiyasini amalga oshirib beruvchi mexanizmni balki kimlardir ko'rgandir. U atilabdan o'sha muvozanatdan chiqarish uchun mo'ljallangan bir kichkina qurilma bo'ladi. Aylanganida u markazdan qochish kuchlari fizikaviy qonuniga asoslangan aylanganida o'sha vibratsiyasi atilab hosil qilib beriladi. Ya'ni aylanuvchi detal atilabdan muvozanatlashtirilgan. Muvozanat
muvozanati yo'q detalni. Aylanganda o'sha muvozanati yo'qligi uchun juda ham katta vibratsiya hosil bo'ladi. Mana shu tariqada ishlaydi telefonni vibratori ham. Mexanizmlarni muvozanat holatiga nisbatan bir butun holda tebranishga majbur qiladi deyapti. Ushbu tebranishlar past chastotalar nisbatan katta siljish amplitudalari va kichik tezlanishlar bilan tavsiflanadi. Vibratsiya chastotasining mexanizmning tezligiga bog'liqligi bu turdagi tebranishning o'ziga xos xususiyati bo'lib, ularni aniqlash va ajratishni osonlashtiradi. Ya'ni boyiga aytgan narsam, buksa ishdan chiqqan bo'lsa, g'ildir juftligini aylanish tezligiga muvofiq ravishda ovoz va tebranishlar hosil bo'ladi, motor aylanish tezligiga nisbatan o'sha motor podchimniklari ketgan bo'lsa, o'ziga xos ovoz chiqadi, o'ziga xos tebranish hosil bo'ladi. O'shandan ajratib bilib olsak bo'ladi, qatta nosoz detal joylashganligini. Mexanizmning asosiy tebranish chastotasi muvozanatsiz massa joylashgan valning aylanish chastotasiga teng bo'ladi. Tushunarli. Bizda g'ildir juftligini val aylanish tezligi muvofiq ravishda buksani podchimnigi ovoz chiqaradi. I boshqa val dvigatel vali aylanish tezligiga muvofiq ravishda o'sha dvigateldagi joylashgan podchimniklar o'ziga xos vibratsiyani hosil qilib beradi. Vibratsiyaning amplitudasi valning burchak tezligining kvadratiga proporsional va mexanizm massasiga va uning asosga mahkamlanishining qattiqligiga bog'liq bo'ladi. Agar mahkamlanmagan, yaxshi mahkamlanmagan detal bo'ladigan bo'lsa, yurish paytida, aylanish paytida u ortiqcha vibratsiyalarga ta'sirlanadi. Ortiqcha vibratsiyalarni ta'siriga uchraydi. Agar yaxshi mahkamlanmagan bo'lsa. Mexanizm tebranishining ikkinchi manbai. Bu bo'shliqlarning oraliq masofasi ko'payishi natijasida yuzaga keladigan qismlarning o'zaro to'qnashuvidir. Ya'ni zazor kattalashib ketadigan bo'lsa, zazor nima oqibatda kattalashadi? O'sha detal, o'sha agregat eskirgani munosabati bilan zazorlar kattalashib ketadi. Pachinniklar chochilib ketsa, zazorlar kattalashadi. Keyin zazorlar kattalashgandan keyin o'sha masofa kattalashgandan keyin qismlar o'zaro to'qnashishni boshlaydi, kattaroq kuch bilan. Ushbu tebranishlar yuqori chastotalar, kichik siljish amplitudalari va sezilarli tebranishlar bilan tavsiflanadi. Ko'pincha qismlar va agregatlar oddiy sinusoidal tebranishlarni boshdan kechiradi. Ular uchta o'zaro bog'liq kattaliklar bilan tavsiflanadi. Tebranuvchi siljishlar x at i funksiyasi, v at t tezlik va tezlanish, a at t uskoreniya tezlanish. Uzilla va mexanizmlarning ishlashida nosozliklar paydo bo'lishi tebranishlar chastotasining o'zgarishiga olib keladi. Jihozdagi har xil tebranishli to'plamiga ega bo'lgan holda tebranish datchiklari yordamida ma'lum bir detalning yedirilish darajasini aniqlash mumkin. O'sha vibratsiyadan foydalangan holda. Oldinlari texnik holatni aniqlash uchun stetoskop yoki oddiy tayoq ishlatilgan. Tayoqqa bir uchi diagnostika qilinayotgan uzil korpusiga biriktirilgan. Ikkinchisi endi u paytlar hech qanaqa texnika, texnologiyalar bo'lmaganligi sababli shunaqa metod bilan aniqlashgan. Ikkinchi tarafi tishlar orasiga olingan. Shu tarzda juda aniq ma'lumotlar olingan. Agar o'sha detal nosoz bo'ladigan bo'lsa, shunga yarasha vibratsiya hosil bo'ladi. Tishlar orasiga olingan tayoq shu vibratsiyani odam organizmiga o'tkazadi va odam shunda sezadi. Agar nosoz bo'lsa, o'sha vibratsiya kattaligini sezadi. Shu tariqada aniqlaydi nosozligini, detalini. Diagnostika qilinayotgan obyektning tebranish parametrlarini aniqlash uchun tovush, shovqin yoki tebranishga sezgir bo'lgan va ushbu shovqin va tebranish signallarini elektr signallariga aylantiradigan sezgir elementlardan foydalaniladi. Bu o'sha piezo datchik, tenzo datchik,
shovqin datchigi, vibra datchik, mana shunga o'xshagan sezgir elementlardan foydalaniladi diagnostika qilish uchun. Ovoz signalini elektromagnit, elektrodinamik va piezoelektrik o'zgartirgichlar mikrofon qurilmalariga o'xshash qurilmalar yordamida o'lchanadi. Eng keng tarqalgani piezoelektrik o'zgartirgichlar. Piezoelektrik o'zgartirgich o'sha ta'sir etuvchi kuchga proporsional ravishda elektr signal ishlab chiqaradi. Turli xil qiymatdagi o'sha qiymati ta'sir etuvchi kuchga proporsional ravishda bo'ladi. O'shanga qarab biz detallar aniqlab olamiz, nosoz yoki soz holatda. Vibratsiyali signalni o'lchash uchun akselerometrlar, tebranj datchiklari, sezgir elementlar, elastik osma tizimidagi inertsial massa va signal o'zgartirgichlarini o'z ichiga olgan jism harakatining tezlanishini o'lchash uchun ishlatiladigan asboblar qo'llaniladi. Diagnostik signalni yechib olish, undan foydalanish va uni taqdim etish usullariga ko'ra tebranish usuli bir necha turlarga bo'linadi. Vibroakustik tebranish siljishini o'lchash usuli, tebranish signallari spektrlari bo'yicha diagnostika, aylanib o'tish spektrlari bo'yicha diagnostika, zarba impulslar usuli va akustik emissiya usuli. Hozir shularni batafsilroq har bittasini to'xtalib ko'rib chiqamiz. Vibroakustik usul. Diagnostika qilinayotgan uzil tomonidan uning ishlashi davomida hosil bo'layotgan tovush bosimining tovush bosimi desibelda o'lchanadi. O'sha tovush bosimining intensivligini baholashdan iborat. Ya'ni o'sha desibelni qiymatiga qarab vibroakustik usulda biz uzilni nosoz yoki soz holatligini aniqlaymiz. Ya'ni desibel katta qiymatga ega bo'lsa, demak u detalda nosozlik mavjud. Agar desibellarni qiymati imin o'sha uzil yoki detal uchun normal qiymatga ega bo'lsa, demak u detalimizni normal holatda, ya'ni buzilmagan, soz holatda. Bu holda nosozliklarning rivojlanish darajasi mezoni sifatida ma'lum bir uzil uchun o'rnatilgan ovoz bosimining standart qiymatlari olinadi. Ya'ni o'sha standart qiymatli etalon sifatida, ya'ni buksu uchun, misol uchun deylik, 100 dB gacha bo'lsa o'sha tovush bosimi, bu normal holat bo'ladigan bo'lsa, biz o'sha buksani tekshirish davomida o'sha 100 dan oshmasligi kerak. Bosimmi, tovush bosimmi, qiymati. Agar oshadigan bo'lsa, demak u buksu uchun normal 100 dB'dan oshadigan bo'lsa, demak u buksi nosoz holatda, nosoz holatdaligi aniqlanadi. Akustik signalni o'lchash uchun eng oddiy qurilmalardan shovqin o'lchagichlari, pik 1M moslamasi va boshqalar foydalanish mumkin. Rasmda shunga o'xshash qurilmani ko'rinishini ko'rsangiz bo'ladi. Vibroakustik usulda diagnostika qilish apparati. Kengisi, keng usul vibratsiyaning umumiy darajasi bo'yicha diagnostika. Diagnostika qilinuvchi uzilning tebranish tezligi va tebranish siljishi yoki tebranish tezlashuvi parametrlarini to'g'ridan-to'g'ri o'lchashga asoslangan. Nosozlik borligi va rivojlanish darajasini aniqlashdi. Diagnostika qilinayotgan uzil uchun qabul qilingan normativ tebranish mezonlari etalon sifatida qabul qilinadi. Nosoz uzil deb tebranish qiymati belgilangan me'yordan oshib ketadigan uzil tushuniladi. Endi bu yerda oldingi usuldan nima farqi bor? Bu yerda ham tak etalon sifatida olinyapti, faqat birinchisida ovozning intensivligi desibelda o'lchanyapti. Bu yerda esa uje vibratsiyaning intensivligi mezon sifatida qabul qilib tashxis qilinyapti. Ya'ni biz vibratsiyaga qarab bu yerda aniqlayapmiz soz yoki nosozligini detal. Ushbu diagnostik usuli keng tarqalgan. Eng oddiy va maxsus tayyorgarliksiz texnik xodimlar ham ushbu usul yordamida diagnostikani amalga oshirsa bo'ladi. Bunday diagnostikani amalga oshirish uchun vibrometrga o'xshash
shu vibrometr yoki vibrometrga o'xshash moslamalardan foydalansa yetarli bo'ladi. Masalan, LV2, K4102 va boshqalar. Biroq tebranishning umumiy darajasiga asoslangan diagnostik usuli nuqsonlarni faqat ularning rivojlanishining so'nggi bosqichida aniqlashga imkon beradi. Ya'ni vibratsiya qiymati uje juda ham katta bo'lib ketganida ushbu usuldan foydalanganimizda bizda rezultat bo'ladi, ya'ni aniqla olamiz. Agar nosozlik endi boshlanayotgan bo'lsa, vibratsiya qiymati juda ham kam bo'lganida bu usuldan foydalansak, biz aniqla olamiz. Aniqlash iloji imkoniga ega bo'lmaymiz. Chunki u yerda vibratsiya hali juda ham qiymati kam bo'ladi. Bu bosqichda uje oxirgi rivojlanishining so'nggi bosqichida o'sha nosoz detal uje allaqachon uzillarning yonida turgan uzillarning qo'shni uzillarning buzilishiga olib keladigan darajaga yetgan bo'ladi. O'tdi uje diagnostika qilishdan ham to'liq qolmaydi. Diagnostika qilishdan maqsad faqatgina nosoz joyi aniqlash emas, balki o'sha detalni yana qancha umr qolgan, qancha resurs qolgan, o'shani aniqlashdan ham iborat. Bu yerda uje resursini so'nggi bosqichida, ya'ni umrini uje o'ta bo'lganida biz endi aniqla oladigan darajaga yetamiz. Agar ushbu usuldan qo'llaydigan bo'lsak. Endi keyingi usulga o'tamiz, vibratsiyali signal spektrlariga asoslangan diagnostika. Diagnostika qilinayotgan uzilda tebranish signalining spektral tarkibiy qismlarini tahlil qilishga asoslangan. Ya'ni tebranish signalini tebranish o'ziga qarab emas, ya'ni tebranish signalining spektral tarkibiy qismlarini tahlil qilingan holda biz diagnostikani amalga oshiramiz. Ushbu usul pachivni uzillar nosozligini vibroakustik yoki tebranishning umumiy darajasiga asoslangan diagnostika usuliga ko'ra ancha oldin aniqlashga imkon beradi nosozlikni. Ya'ni nosozlik endi boshlang'ich etapdaligida ham uje biz o'sha nosozlikni sezib, o'sha ma'lum bir texnik vositalar yordamida sezib aniqlashga imkonimiz bor. Ammo xarakterli chastotalar oralig'ida spektrda aniqlangan pikli paydo bo'lishi faqat nuqson shu darajada katta rivojlangan bo'lsa, uning kuchi spektrda aniq tashxis qo'yilgan tepaliklarning kuchiga mos keladigan darajaga yetgan bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda ham o'zini propuskni sposobnost deydi boshqachasiga aniqlash nima deydi? Aniqlash qobiliyati bor. Slishkim kichkina signal spektrlarini bu diagnostika apparatlari ham ko'ra olmaydi. Ya'ni o'zini bir boshlang'ich aniqla oladigan qiymatlari bo'ladi. Undan kamini bu apparatlar ham sezmaydi. Ushbu usulni amalga oshirish uchun yuqori spektral aniqlikka ega bo'lgan kamida 3200 ta chizig'i bor spektr analizatoriga ega bo'lish kerak. Agar undan pastroq aniqlikka ega bo'ladigan bo'lsa, noaniq yoki umuman yaroqsiz natijalar olinadi. Foydasi yo'q. Ushbu usul PRIS 110M qurilmasi tomonidan amalga oshiriladi. Ya'ni bu yerda ham o'sha texnik vositalarimizga, defektoskoplarimizga ma'lum bir darajada aniqlik kerak ekan aniqlash uchun. Agar undan kamroq bo'ladigan bo'lsa, u aniqligi yetarli darajada emas bo'ladi. Keyingi usul aylanib o'tish spektrlariga asoslangan diagnostika. Diagnostika qilinayotgan uzilning tebranish parametrlarini aylanib o'tish spektral tahliliga asoslangan. Usulni amalga oshirish uchun murakkab va qimmat bo'lgan ma'lumotlarni yig'ish va tahliliy dasturiy ta'minot paketlarini qo'llagan holda qurilmani murakkab diagnostika kompleksiga aylantirish kerak. Bu esa noqulaygarchilik va ortiqcha xarajatga olib keladi. O'shaning uchun bu usul o'sha g'arbiy Yevropa mamlakatlarida ko'proq qo'llaniladi. Bizning mamlakatda bu kabi qimmat usullardan foydalanilmaydi, chunki xuddi shunaqa aniqlikka ega, xuddi shunaqa effektivnostga ega boshqa arzonroq usullar ham bor. Bu yerda rasmda ko'rib turganingizdek vektor i spektr 07 kabi mana shu aylanib o'tish spektrlariga asoslangan diagnostikani amalga oshiruvchi qurilmalar ko'rsatilgan.
boshqa usullardan bir qator afzalliklarga ega bo'lgan akustik emissiya usuli. Bugun ko'rib chiqmoqchi bo'lgan oxirgi usulimizni diagnostika qilinayotgan obyektning ishlash paytida uning mikro va makro nuqsonlarini paydo qiluvchi va rivojlantiruvchi ultratovush diapazonidagi akustik signallarni qayd etish va tahlil qilishga asoslangan. Bu uje aytadigan bo'lsak, akustik emissiya usuli juda ham kichkina signallarni ham, o'sha ultratovush signallarni ham akustik signallarni uje qayd eta oladigan texnik vositalardan foydalanilgan holda amalga oshiriladi. Ya'ni nosozlik endi boshlang'ich etapida bo'lganda ham uje bizi ushbu akustik emissiya usuli yordamida katta o'sha nosoz detal joylashganligi va detalni yana qancha umr qolgani, resurs qolganini o'sha aniqlash imkoniga egamiz. Agar yana o'sha detal o'sha sezilarli darajada buzilguncha, agar tahlilimiz bo'yicha yana ishlolaydigan darajada bo'lsa, uni almashtirmasdan yana ozgina qanchadir muddat qo'llash mumkin, ishlatish mumkin. O'sha akustik emissiya usuli bizga resursimizni ham aniqlab beradi, qancha umr qolgani detallar. O'shanga qarab almashtirish yoki yana keyingi diagnostika payti kelguncha detal umuman nosoz holatga kelib qoladimi yoki kelib qolmaydimi, o'shanga qarab tahlil qilinadi. Akustik emissiya signallarini qayd etish, ularning manbalari, parametrlari va koordinatalarini aniqlash tarkibiy o'zgarishlarning dastlabki bosqichlarida nuqsonlarni aniqlashga va ularning rivojlanish intensivligini boshqarishga imkon beradi. Ya'ni hozir aytib o'tgan narsam uje endi dastlabki bosqichlar boshlang'ich bosqichlarida ham shu nuqsonlarni aniqlash imkoniyatiga egamiz va o'sha nuqson resursini nuqsonli detalni uzunligi qancha resursi qolganini ham aniqlashga nazorat qilishga imkon beradi ushbu usul. Bunday holda nuqsonlarning xavflilik darajasi baholanadi, materialning va umuman strukturaning qoldiq resursi taxmin qilinadi. Keyingi diagnostikagacha yura oladimi yoki yura olmaydimi? Agar yura oladigan taxmin qilinsa, demak o'sha detal almashtirilmasdan kerak bo'lsa, agar xavfsizlik talablari buzilmaydigan bo'lsa, almashtirmasdan yana keyingi diagnostikagacha yura beradi. Akustik emissiya usuli yordamida pachimniklar diagnostikasini o'tkazish uchun ERP 12, ARP 11 va boshqa qurilmalardan foydalaniladi. ERP 12, ERP degani ruscha abbreviaturadan olingan indikator resursi pachimniki, ya'ni pachimnik resursi indikatori. Nima degani? Pachimnikka qoldiq umrini, ya'ni o'sha ishlash resursini ko'rsatib beruvchi qurilma. Juda ham kichik o'lchamlarga ega. 178 ga 82 ga 35. Piezo keramik datchikka avtonom quvvat manbayiga ega. Avtonom quvvat manbayi 4 batareyani zaryadidan 4 batareyaga ega. O'sha 4 batareyani zaryadi 25 soatga yetadi ishlashiga qurilmani. Keyingi qurilmamiz ARP 11. Bu ham ruscha abbreviatura. Analizator resursi pachimniki. Pachimniklar resursi analizatori. Ikkalasining vazifasi bir xil, faqatgina o'sha nomida farqi, ishlash prinsipida sal farqi bo'lishi mumkin, gabaritlarda, ko'rinishida farqi bo'ladi. Bu kuzatiladigan uzilning, ya'ni o'sha nazorat qilinuvchi uzilning texnik holati to'g'risidagi ma'lumotlarni yig'uvchi, analizator vazifasini bajaruvchi lokomotiv pachimniklari, buksa, reduktor va yakir pachimniklarini diagnostikasi uchun bort tizimining asosiy elementidir. Ya'ni o'sha bort tizimlari bor, texnik holatni aniqlab, ya'ni yo'l yurib ketayotgan paytda ham texnik holatini bilib ketuvchi onlayn bort tizimlari bor. O'sha bort tizimining asosiy elementi hisoblanadi ARP 11. Pachimnik uzillariga qo'yiladi. ERP 12 pachimnik resurs indikatori boy aytganimdek kichik o'lchamlarga ega ishlash resursini aytdim, nima qanaqa datchikdan foydalanilganligini aytdim. Rasmda ko'rinishi ko'rsatilgan ERP 12 ni. Balandligi demak 178 mm.
eni 82, qalinligi 35. ARP 11, pachimnikli resurs analizatori. Ko'rib turganingizlar rasmdagi o'sha ARP 11 ning vizual ko'rinishi. Bu yerda ham o'sha diagnostika qilinayotgan payt rasmga olingan. Ya'ni o'sha displeyda ma'lumotlar chiqarib berilyapti o'sha buksi uzilini resursi bo'yicha va texnik holati bo'yicha. Ma'lumki, pachimnik uzili ishlash jarayonida 20 dan 300 kHzgacha chastota oralig'ida keng diapazonli akustik signallarni ishlab chiqaradi. Bu signallar pachimniklar tobora shikastlanishi oqibatida moyla sharoitlari buzilishi, montaj jarayonidagi defektli noto'g'ri harakatlar tufayli o'tkazilgan joylarning yedirilishi oqibatida yana tobora kuchayib boradi. Ushbu signalga uzilning qolgan barcha kinematik juftliklarining ishlashidan hosil bo'luvchi tebranishlar ham qo'shiladi. Endi bu ortiqcha qo'shilgan tebranishlar u ortiqcha signal, ya'ni shovqin bizaga kerak emas signal. Tajribalar shuni ko'rsatadiki, akustik signalning past chastotali tashkil etuvchilari uzil bo'ylab erkin tarqaladi. Past chastotali tashkil etuvchilar. Yuqori chastotalilari esa ularning paydo bo'lish joyi atrofida yig'ilib turadi. Hamma gap mana mashinada, ya'ni o'sha yangi usulda mana shu yig'ilib qolishi joyi atrofida yig'iladi deyapti-yu. O'sha yig'ilgan joyini aniqlab beradi. Shu orqali biz qaysi uzil nosoz holatdaligini bilib olamiz. Pachimnikning akustik signaliga qo'shiluvchi shovqinlar bilan kurashish nuqtai nazaridan diagnostikani 20 dan 300 kHzgacha keng diapazonda, ya'ni spektrning ultratovushli qismida o'tkazish maqsadga muvofiq. Ultratovushli. Diagnostikadagi ushbu yangi yo'nalish akustik emission va ultratovushli defektoskopiyaning klassik metodlariga asoslangan. Faqat uje texnologiya, texnika rivojlangani sababli ko'proq sezgirroq texnik vositalardan foydalangan holda biz aniqroq va vaqtliroq o'sha nosozliklarni aniqlashimiz va ularni bartaraf etishimiz imkoniyati yaraladi. Bugungi ma'ruzamizni tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.